Sizning ko'p kasalliklaringiz aslida oshqozon ichak muammosidan kelib chiqadi. Yazva, gastrit va oshqozonda muammosi bor insonlar diqqatiga. Aziz yurtdoshim, ko'pchiligimiz uy ro'zg'or tashvishi bilan bo'lib, sog'lig'imizga yetarlicha e'tibor bermaymiz. Kun bo'yi ish bilan ovora bo'lamiz. Yog'li ovqatlar, turli energetik ichimliklardan voz kecholmayotganligimiz achinarli. Uni ustiga tartibsiz ovqatlanish, vaqtida taom tanovul qilmaslik, stresslar, bola chaqa tashvishi hammasi yig'ilib qoladi. Sog'lig'imizga e'tibor bermaymiz, yiqilib qolmaguncha yuraveramiz. Mana shularning hammasi yig'ilib oshqozon kasalligiga sabab bo'ladi. Oqibatda ovqat yaxshi hazm bo'lmaydi va organizmimizga kerakli moddalarning yetib bormasligiga sabab bo'ladi. Natijada holsizlik, immunitet tushib ketishi, jig'ildon qaynashi, eng yomoni yazva, 12 barmoq ichagi va oshqozonda yara paydo bo'ladi. Agar u teshilsa, operatsiya stoliga ham yotishingiz mumkin. Bu esa inson hayoti uchun eng yomoni. Lekin endi xavotirlanishga hojat yo'q. Mutaxassislarimiz ko'pgina izlanishlar va tajribalardan so'ng oshqozon ichak tizimidagi kasalliklarni ko'piga davo bo'ladigan ajoyib bir narsa o'ylab topishdi. Bu mana shu Gastra Next. Bu mahsulot oshqozon ichak kasalliklarining barchasini, yallig'lanish, infeksiyalarni yo'q qilishda samarali ekanligi uzoq yillik tajribalardan so'ng e'tirof etildi. Gastra Next mahsuloti yazva, jig'ildon qaynashi, gastrit, qabziyatni davolashda yaxshi samara beradi va bezovtalikni oldini oladi. Ovqatdan keyingi og'irlikni ketkazadi. Bundan tashqari oshqozon, o't pufak, oshqozon osti bezi, ichaklar faoliyatini tabiiy ravishda yaxshilaydi. Bu mahsulotning ajoyibligi nimada, bilasizmi? Oshqozon ichak kasalliklari, yallig'lanish, infeksiyalarni yo'q qilishda, qolaversa ovqat hazm qilishda yaxshi samara beradi. Gastra Next bilan oshqozon og'rig'isiz erkin va sog'lom hayot kechiring. Hoziroq ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va Gastra Next mahsulotiga buyurtma bering. Agar nomimdan qo'ng'iroq qilsangiz, maxsus chegirma bor. Aytgancha, og'ir ovqatlarni yaxshi ko'radigan, yog'li ovqat yeydiganlar, sizlarga Gastra Nextni alohida tavsiya qilaman.